Xalqımız muhim siyosiy jarayon, oliy majlis va mahalliy kengashlarga navbatdagi saylovlar arafasida turibdi. Bu har birimizdan fuqarolik burchi, mamlakat kelajagi va taraqqiyotiga befarq bo'lmaslik mas'uliyatini ham talab etadi. Joylarda yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida saylovlarda faollikka undovchi turli aksiya va tadbirlar tashkil etilmoqda. O'zbekistonning zamonaviy qiyofasi ramzi Toshkent City xalqaro ishbilarmonlik markazi bugun har qachongidanda gavjum bo'ldi. Saylovlarda fuqarolar faolligini ta'minlash maqsadida yuksalish umummilliy harakati tashabbusi bilan tashkil etilgan Yangi O'zbekiston yangi saylovlar milliy aksiyasida Markaziy saylov komissiyasi a'zolari, siyosiy partiyalar, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, talabalar, poytaxt aholisi va mehmonlari ishtirok etishdi. Endi albatta, menimcha har bir vatandoshi burchi deb o'ylaymiz saylovda qatnashish. Chunki bu bizning kelajagimiz, farzandlarimiz kelajagi, ayniqsa yoshlarning kelajagi deb o'ylayman. Shuning uchun munosib nomzod uchun ovoz berish kerak va albatta faol ishtirok qilish kerak. Markaziy saylov komissiyasidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, bu yilgi saylovlarda 20 milliondan ziyod saylovchining ishtiroki kutilmoqda. Ularning 2 milliondan ko'prog'ini ilk bor ovoz beruvchi yoshlar tashkil etadi. Bu yil mana birinchi marta saylovda qatnashyapmiz. Mana bizga saylov haqida hech qanday ma'lumotlar bilmasdik oldin. Mana bizga mana bunday ajoyib saylov haqidagi ma'lumotlarimizga kelib yetkazib berishyapti. Albatta shu saylovda faol qatnashishga harakat qilib o'z ovozimni beraman. Albatta barcha saylovchilar qatori imkoniyati cheklangan saylovchilarga ham qulayliklar yaratilgan, jumladan saylov kodeksining 31-moddasiga muvofiq imkoniyati cheklanganlarga saylov uchastkasida maxsus kabina va xonalar ajratilgan. Ko'zi ojizlar uchun maxsus Braille yozuvida alifbosidagi nomzodlarning tarjimai holi tushirilgan va ularga ovoz berish uchun qulayliklar yaratilgan. Milliy aksiya bir vaqtning o'zida Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardagi markaziy maydon hamda xiyobonlarda bo'lib o'tdi. Surxondaryo viloyatining 5 ta hududida tashkil etilgan mazkur aksiyada keng jamoatchilik vakillari, fuqarolar ishtirok etishdi. Men bu yil saylovga birinchi marta qatnashishim, har bir saylov insonlarning kelajagiga daxldor deb hisoblayman va hammani saylovda ishtirok etishini so'rayman. Andijon shahrining Yangi bozor hududi markaziy archa atrofida tashkil etilgan milliy aksiyada 5000 ga yaqin saylovchi, siyosiy partiya faollari, nomzodlar hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Unda so'z olganlar Yangi O'zbekiston yangi saylovlar milliy aksiyasining mohiyati va saylovlarda faol fuqarolik pozitsiyasini namoyish etish kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Bo'layotgan islohotlarga, O'zbekistonda bo'layotgan yangicha yondashuvlarga, yangicha g'oyalarga, yangicha qarashlarga hammasini odamlarimizni bir kuzatuvchi sifatida emas, balki ishtirokchi sifatida, faol tashabbuskor sifatida bir birlashtirishda eng asosiy oldimizga qo'ygan maqsadimizdir. Yurtimizning barcha hududlaridagi aksiya tadbirlarida san'atkorlar, el hurmatiga sazovor insonlar, sportchilar bilan uchrashuvlar, musiqiy dasturlar va turli viktorinalar o'tkazildi. Eng asosiysi, saylovlar haqidagi barcha ma'lumotlar sodda va tushunarli tilda aholiga yetkazildi.